Assalomu alaykum hammaga. Biz yangi devor mebel Kosonsoyga kelganmiz. Xo'p, razmerimiz 3.65 ga, balalik 2.55 lik joy. Arzon variantda devor mebel bo'ladi. Sekin ko'rsatib boraveramiz. Devor mebelimiz korpusi tayyor bo'ldi. Xo'p, bir taraf shkaf, o'rta polka, bir taraf taxmon bo'lyapti. Taxmonni pastdan tepaga qarab taxlashadi. Tepasida hammasida antiresollari bor. Tayyor bo'ldi, ko'rsatib boraveramiz. Devor mebelimiz tayyor bo'ldi. Kosonsoy tumanida tayyorladik. Dub ankor laminat matvisidan arzon variantda. Xo'p, o'sha orqalar devor holatda qolgan, o'rtada pergorodkalar displey bilan bo'g'ilgan. Bu taraf garderob, o'rta polka. Shu o'rta bir-biriga aralashib ketmasligi uchun displey bilan bo'g'ilgan. Xo'p, osha-moshalar vakuumli, ruchkalar qora turba quymali. Xo'p, narxi 4.500.000 so'mga mana shu holatda tayyor bo'ldi. Razmeri 3.60 ga, balalik 2.55 lik joy. Qanaqa chiqdi? Fikr mulohazalari kommentariyada kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.